Shuni yozib olinglar dedim. Hamma ayollarga aytinglar dedim, baxtli bo'lib ketadi. Nima? Erkak kishi eng yomon ko'radigan narsa deb yozinglar dedim. Nima bilasizmi? Hamma erkak, qaysi xalq bo'lsa, boshqa millat bo'lsa ham, yer yuzidagi erkakni hammasi yomon ko'radigan narsa nima? Gap qaytarishi xotin. Shu. Gap jahli chiqqanda ham gap qaytarmasa bir pasdan keyin bo'ldi, o'zingiz uzr so'raysiz, bo'ldi deysiz. Jim tursa, uni shuna qilib tarbiyalash kerak. Vada quvaradi bir astagfirullah. Ajman oldimga keladi bir xotinlar Alloh. Uni otasi bo'lmagan deysiz. Hech tarbiya yo'q og'zida. Eri bitta gap gapirsa, u 10 mingta gap gapiradi. Shunaqa ham bo'ladimi? Otalarda aybmiz, ayb bizada otalar. Qiz bolani yuzigini sal xayoli bo'lgin. Yalang'och bo'lib ani to'yga bormagan, kechqurun sakramagan.